Mustaqillik eng ulug' ne'mat. Buni qarangki, bugun ushbu buyuk ne'matga erishganimizga 32 yil to'ldi. Aynan mana shu sanani esa keng tarzda bayramona tarzda nishonlash uchun barcha joyda birdek tayyorgarlik olib borilmoqda. Buxoro shahridagi Varaxsha mahallasida ham bayram shukuhi munosabati bilan tashkil etilgan bayramona tadbir ham ko'tarinki kayfiyatda nishonlandi. Unda mahalla uchun hamisha jon kuydiruvchi bir qator faollar munosib rag'batlantirildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida yurtimiz yana bayram og'ishida. Mamlakatimiz hayotidagi unutilmas tarixiy voqea. O'zbekistonimiz mustaqillikka erishgan kunning 32 yilligini nishonlamoqdamiz. Ana shu buyuk sanani ota-bobolarimiz asrlar davomida intilib, orziqib kutgan. Haqiqatan ham barchamiz uchun eng ulug', eng aziz bayram bo'lmuş mustaqillik bayrami Buxoro shahar Varaxsha mahallasida ko'taringi kayfiyatda nishonlandi. Ko'zida quvonch, shodliklar, xursandchiliklar. Albatta mana shu yurtda tug'ilib o'sganligimiz o'zi bir katta bir baxtdir. Umuman olganda mana shu yurtda yashab kelayotgan har bir fuqaroning ko'zida quvonch va shodliklar, xursandchiliklarni ko'rishimiz mumkin. Bu esa albatta mustaqillikning ozod va obod vatanimizning tinchligi, osoyishtaligi bag'rida oilalarning baxtli va farovon bo'lib yashab kelayotganligidan dalolatdir. Bu yilgi bayram tantanalari yurtimizning barcha go'shalarida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida nishonlanmoqda. Ko'plab fuqarolarning ko'zida quvonch, xursandchilik, shodlik timsoli. Bu albatta mustaqillikning mayin shabodasi esib turganligining dalolat beradi. Bunday tadbirlar albatta hududdagi har bir fuqarolarning qalbida o'chmas iz bo'lib qoladi. Bu tadbirlar o'sib kelayotgan yosh avlodni adolatparvarlik, vatanparvarlik, fidoilik, chin insoniylik fazilatlari bilan qamrab oladi. Xalqning qalbida hayotga, kelajakka ishonch va quvonch uyg'otishga harakat qilyapmiz. Endi asosiy maqsadimiz mana shu xalqimizning qalbida, yurtimizga, elimizga bo'lgan mehr-muhabbatni kuchaytirish va vatan uchun fidoi kishilarni tarbiyalash hisoblanadi. Mustaqil O'zbekistonimizning 32 yillik bayramini qutlug' nishonlamoqda. Buxoro shahar xalq deputatlari kengashi raisi Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan deputat Abdurauf Ahmedov, Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi Buxoro shahar bo'linmasi mutaxassisi Gulbahor Xodiyeva, Xalqaro turon yozuvchilar uyushmasi raisi ijodkor shoir Ro'zimurod Mahmudov, 9-chi son oilaviy poliklinika shifokorlari Dilshoda Qunduzova, 34-chi maktab ustoz murabbiylari ishtirokida tadbir yanada ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan mahallaning 20 yaqin ilm ma'rifatli faollari esdalik sovg'alari va tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Buxoro shahar bo'linmasi mutaxassisi Gulbahor Xodiyeva tomonidan esa 10 faol xotin-qizlar tashakkurnomalar bilan taqdirlandi. Tadbir ishtirokchilari mahalla faollari uchun deputat Abdurauf Nigmatovich tomonidan chiroyli dasturxon yozildi. Shu kuni uzoq yillar O'zbekiston ravnaqi yo'lda xizmat qilgan rahmat va xursand va ibratli oilalardan Ahmedov Farmon xonadonlarida partiya bilan hamkorlikda faollar tashrifi tashkil etildi va bu ikkala oilani bayram bilan muborakbod etishdi.